Assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina doktor Sabirov. Bugun uy sharoitida jinsiy quvvatni oshirish yo'llarini o'rgataman. Qani bo'lmasa, boshladik. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga Soft Men Spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin o'g'li boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qqisi yetkishni boshlasangiz bo'ladi. Soft Men Spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft Men Spray prolongatorni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan so'rashingiz mumkin. Videoni boshlashdan oldin sizga savol. Siz soat nechida uxlaysiz? Videoni pauzaga bosing va video tagida kommentariyaga soat nechida uxlashingizni yozib qoldiring. Bu juda ham muhim. Nimaligini, nimaga so'rayotganligimni video davomida bilib olasiz. Yozing. Videoni pauzaga qo'ying va nechida uxlashingizni yozib qoldiring. Yozib qoldirgan bo'lsangiz, boshlaymiz. Do'stlar, bugun uy sharoitida jinsiy quvvatni oshirish yo'llarini tushuntirib o'taman. Birinchi oddiy qilinadigan ishlar, bularni to'g'rilaysiz va keyin dorilarni aytaman. Oddiy qilinadigan ishlar, ya'ni o'zingizni hayotingizni to'g'rilaysiz. Birinchi navbatda achchiq, sho'r, spirtli ichimliklar, ichish, chekish, gazli napitkalar, yog'li ovqatlar, ya'ni o'ta yog'li ovqatlar, sauna bassenlarni hammasini pastga kamaytirib yo'qotib tashlaysiz. Fast foodlar ham kamaytirasiz. Bular foyda emas, sizga foyda bermaydi. Keyingisi bu albatta kuniga 40 daqiqa peshqo'm yurish. 40 daqiqa peshqo'm yurish, harakat qilish, 40 daqiqa sayr qilish juda ham muhim hisoblanadi. Bu sizni testosteronni oshirib beradi. Yana vaqtida uxlash. Nimaga vaqtida uxlash kerakligini hozir tushuntirib o'taman. Agar siz vaqtida uxlasangiz, kechqurun sizda testosteron va melatonin degan gormon ishlab chiqiladi. Testosteron bu erkakni erkak qiladigan, mushaklarni oshiradigan, jinsiy quvvatni beradigan gormon hisoblanadi. Agar siz uxlamasangiz vaqtida kechqurun bu normadan past ishlab chiqiladi va sizda jinsiy muammolar, testosteron kamligi muammolari paydo bo'la boshlaydi. Albatta, bu keyin sizda jinsiy zaiflikka olib kelishi mumkin. Nechida uxlash kerak? 10, 10:30gacha o'sha uxlagan bo'lishingiz kerak. Iloji bo'lsa 10 da uxlasangiz vobshe zo'r. Sababi uxlagan paytingiz boya aytgan gormonlar ham ishlab chiqiladi. Keyin Kegel mashqi. Kegel mashqi bu nima? Orqa teshni qisib yuborish. Hozir videom qo'yganman bu bo'yicha YouTube'da. Kanalimga kirib ko'rsangiz, jinsiy aloqani toshdek katta qilish degan video rolik bor. Shunga kirsangiz, bu yerda Kegel mashqini batafsil tushuntirib o'tganman. Videoni oxirigacha ko'ring. Video oxirida hali sizlarga buni dorilarini ham aytib o'taman. Jinsiy quvvatni oshiradigan, testosteronni oshiradigan dorilarni. Keyingisi albatta, bu ertalab uyg'onganingizdan bir stakan iliq suv ichasiz. Uni ketidan och qoringa ertalab bir osh qoshiq aralashma bo'ladi. Buni tayyorlab qo'yasiz. Asal, yong'oq, buni ko'p aytaman. Toza asal bo'lishi kerak, tabiiy. Toza asal, yong'oq, pista, mayiz, fistashka hammasini aralashtirasiz va buni tayyorlab qo'yasiz. Salqin joyda qo'yib qo'yasiz. Va bir stakan suv ichasiz. Iliq suvni ertalab och qoringa ketidan bir osh qoshiq undan iste'mol qilasiz. Bu testosteronni zo'r qilib beradi. Hozir aytayotganlarim bu oddiy o'zingizni hayotingizni to'g'rilash edi. Endi jinsiy quvvatni, jinsiy holatni toshdek qilish uchun, zo'r qilish uchun oddiy ichadigan dorilar bor. Ya'ni sink sitrat. Nimaga sink sitrat? Sink sitrat bu bizani testosteronimizni oshirib berishga, prostatani oshirishga, ya'ni prostatani yaxshilashga, immunitetni oshirib berishda juda katta rol o'ynaydi. Sinkni o'zi emas, sink sulfat emas, sink sitrat. Bu juda ham foydali. 50 mg bir tabletkadan bir mahal iste'mol qilsangiz bo'ladi, bir oy davomida. Kun ora ichsangiz ham bo'ladi, kunda ichsangiz ham bo'ladi, zo'r effekt beradi.
Keyingisi tribulus. Albatta, tribulus bu minglik, bir minglik bir tarikidan bir mahal. Bu ham 2-3 oy siz bo'ladi. Albatta do'stlar, bu aytayotgan dorilarni iloji bo'lsa, vrach ko'rsatmasiga asosan qabul qilishni tavsiya beraman. Keyingisi albatta bu jenshen. 350 mg bir tabletkadan 2 mahal ertalab va abetda. Bu sizning jinsiy quvvatingizni toshdek qilib yirtvoraman deydigan darajada qiladi. Keyingisi yoximin gidroxlorid. Bir tabletkadan bir mahal yetadi. Bu buni bir haftadan tortib 10 haftagacha, 2 3 4 5 haftagacha ichsangiz bo'ladi. Jenshenni 2 hafta. Menimcha, hozir aytayotgan dorilarimni tushundingiz degan umiddaman. Bular sizning jinsiy quvvatingizni, testosteronni oshirib berishda yordam beradi. I yana aytib o'taman, bu dorilarni vrach ko'rsatmasiga asosan qabul qilishni maslahat beraman. Mana shu yerda dorilar ro'yxatini yozib qoldiraman. Albatta, screenshotga olasizmi, yozib olasizmi, bilib oling. I bundan oldin aytgan to'g'ri hayot tarzini yo'lga qo'yasiz. Vaqtida uxlaysiz, to'g'ri ovqatlanasiz. Ovqatlanishga aytishim bilan chiqibdi. Baliq mahsulotlari. Haftada bir marta baliq mahsulotlari zo'r qiladi. Bu moyaklarimizni yoqilg'isi hisoblanadi. Zo'r effekt beradi bu. Keyin dukkakli mahsulotlar. Bu juda ham zo'r effekt beradi. Bu ham dukkakli mahsulotlar, ya'ni shu yong'oq, pista, mayiz, shunga o'xshagan dukkakli mahsulotlar. Do'stlar, yotib turishingizni, harakatingizni, yeb icharingizni hammasini tushuntirdim. Vaqtida qilsangiz, hammasi zo'r bo'ladi. I hozir aytayotgan dori vositalari ham sizga zo'r effekt beradi. Do'stlar, agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, video tagida opisaniyada kommentariyada ссылка qoldiramiz, savol yo'llash degan Telegram orqali yozsangiz bo'ladi. Navbat manavat hammasiga javob beramiz, xudo xohlasa. Menimcha, bugungi ma'lumotlarim sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayr.